assalomu alaykum qadrli obunachilar bugungi temamiz mana bundan bir hafta oldin yangi video chiqargandik gaz o'charchik masalasi bo'yicha bu yana bugungi murojaatimiz o'sha gaz o'charchik masalasi bu bo'yicha bo'lyapti o'charchik pul solgandan keyin qarzi borlar pul solyapti gaz o'charchigi qulflanib qolyapti xuddi shu mana shu masalani oddiygina qilib turib tushuntirib kichkinagina video syomka qoldirmoqchimiz qanday ochish yo'lini batafsil ochib mana qani ketdik mana o'rtadagi knopkani bitta bosasiz mana bitta bosasiz ekran yonadi mana aloqa degan yozuv chiqadi mana aloqa keyin yana bir marta bitta bosasiz mana ulanish degan yozuv chiqadi mana qulipcha paydo bo'ladi mana ulanish ana keyin yana o'shanga yana bitta bosasiz kutib turasiz mana bu tagiga cha paydo bo'lishi kerak mana bunaqa cha mana buye ko'rsatib qo'yibdi mana paydo bo'ldi endi ochish degan yozuv chiqishi kerak mana Wi-Fi cha paydo bo'ldi hozir ochish degan yozuv chiqish kerak ana mana ochchiqdi çı ko'rdingizmi ana mana buni hozir yana bitta bosamiz mana ochildi bo'ldi mana ochildi deb chiqdi hozir o'n sekund kutamiz o'zi avtomatik qulupcha ochiladi hozir mana ochildi mana qulipcha ochildi mana bo'ldi mana ochildi işte. ana endi hozir bir o'n besh minutdan keyin ana burash kerak bo'ladi bu hozir ichkaridagi krayneklarimiz hammasi yopiqmi hmm. hmm.